diqqat qiling, Soccer News'dan gapiramiz. Bugun oqshom hamyurtimiz Eldor Shomurodov harakat qilayotgan Roma klubi Italiya A Series 17-chi tur doirasida Milan maydoniga safar qiladi. Raqib anchayin kuchli. Hozirda Milan turnir jadvalida 36 ochko bilan 3-chi pog'onada bormoqda. Roma esa 30 ochko bilan 6-chi o'rinni band etgan. Jose Mourinho ushbu qiyin bahsda asosiy tarkibining eng kuchli o'yinchilaridan foydalanishi turgan gap. Chunki raqib amaldagi chempiondir. Saremaski oxirgi paytlarda Eldorning ishlari unchalik ham yurishmayapti. Jose Mourinho ham unga hech qanday o'yin amaliyoti taqdim etayotgani yo'q. Balki Mourinho bugungi qiyin uchrashuvda o'zining sehrli tayoqchasidan foydalanib qolar. Mutaxassislarning fikricha, bugun Roma hujum chizig'ida Temmi Abraham harakat qiladi. Unga ortdan Nicolo Zaniolo hamda Stefan El Sharafi yordam beradi. Eldor Shomurodov esa har doimgidek zaxirada qoldirilgan. Ammo ikkinchi bo'limda unga imkoniyat berilishi mumkin. Ma'lumot uchun Milan hamda Roma o'rtasidagi uchrashuv Toshkent vaqti bilan soat 00:45 da San Siro stadionida start oladi. Xo'sh, sizningcha bugun Eldorni maydonda ko'ramizmi? Fikrlaringizni kommentariyada qoldiring.